Sovuq ob-havo sharoitida elektr energiyasiga bo'lgan talab ortadi. Bunday vaziyatda elektr stansiyalarining to'xtovsiz ishlashi muhim. Shu maqsadda Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasi aksionerlik jamiyati ham zarur choralarni ko'rib, 24/7 rejimida ishni tashkil qilishga erishmoqda. Hozir shu haqda. Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasi aksionerlik jamiyati kuniga o'rtacha hisobda 17 million kilovatt soat elektr energiyasini ishlab chiqarmoqda. Bu esa o'z navbatida qishning qorovli kunlarida xalqning issiqlik energiyasiga bo'lgan talabini qanoatlantirishda katta ahamiyat kasb etadi. Iste'molchilarning isitish uskunalaridan uzluksiz foydalanishi natijasida ayrim elektr tarmoqlarida nosozliklarni keltirib chiqarayotgani ham bor gap. Soha xodimlari aholidan kelib tushgan murojaatlar asosida bu kabi kamchiliklarni qisqa vaqt ichida tuzatishga erishmoqda. Respublikamizga sovuq havo oqimi kirib kelishi ayrim korxonalarning faoliyatini yanada kuchaytirilgan rejimga o'tishiga zarurat paydo etdi. Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasi aksionerlik jamiyati ayni kunlarda 24 soat davomida xalqqa xizmat ko'rsatib kelayotgani albatta e'tiborli. Shuningdek, ish ko'lami 2 hissa ortgani bois kunutun faoliyatini nazorat qilish uchun maxsus shtab tashkil etilgan. Shtab a'zolari bugungi kunda korxonada ishlab chiqarilayotgan energiyaning davomiyligini ta'minlash, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan avariya holatlarining oldini olishga, energiya uskunalarini bir me'yorda ishlashini nazorat qilishga javobgar. Ushbu shtabga sexlar kesimida avariyaviy brigadalar biriktirilgan bo'lib, ushbu brigadalar barcha ehtiyot qismlar va materiallar bilan to'liq ta'minlangan. Avariyaviy holatlar yuzaga kelgan paytda ushbu brigada orqali tezlikda bartaraf qilish uchun shay holatga keltirilgan. Uskunalarning muzlab qolishini oldini olish uchun har bir soatda nazorat qilib borilmoqda. Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasi aksionerlik jamiyati obyektlarida agar gaz bosimi pasaygan holda kimyoviy vosita turlaridan mazut ham zaxira qilingan. Elektr ta'minoti tizimi doimiy ishlashini ta'minlashga qaratilgan samarali ishlar kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazishga xizmat qiladi.